Siz tasvirlarda ko'rayotgan o'yinni barchangiz yaxshi bilasiz, Tetris o'yini. Ushbu o'yin yaratilgandan beri umumiy daromadi 1 milliard dollardan ortiqni tashkil etar ekan. Bundan tashqari ushbu o'yin butun dunyo bo'ylab 100 million marta ortiq nusxasi olingan ekan. Bundan tashqari 500 milliondan ortiq mobil ilovasi yuklab olingan ekan. Ana shu millionlar ichida esa biz ham bormiz. Xuddi shunday. Bengzot aka, eslagan bo'lsangiz, biz ham yoshligimizda ayni shu o'yinni o'ynaganmiz. Haqiqatan ham. Yoshligimizning bir bo'lagi desak bo'ladi, ikkinchi oynadagi kadrlarni. Va men ham bir o'yinga to'xtalmoqchiman. Kompyuterda biz maza qilib o'ynagan o'yinimiz Mario deb nomlanadi. Kompaniyaga olib kelgan daromadi 2023 yilning o'zida 850 milliondan ortiqni tashkil qiladi. Va aynan shu o'yinlar o'z kompaniyalari brendini yaxshigina tanitgan, foyda olib kelgan va shu orqali davlat iqtisodiyotiga ham, ya'ni katta soliqlar to'lab foyda keltirgan. Ha, bugun siz bilan o'yinlarni yaratish texnologiyasi haqida gaplashmoqchimiz. Xo'sh, bugun butun dunyoda kabi O'zbekistonda ham o'yinlar yaratilyaptimi degan savollarga javob qidiramiz. Xuddi shunday. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Biz jonli efirdamiz. Mavzuimizni yuqorida aytib o'tdilar va bugun biz nafaqat o'yinlarni yaratilishi, balki uning mamlakat rivojiga, iqtisodiga ta'siri haqida ham gaplashamiz va sizda ham qandaydir savollar, takliflar bo'lsa, RTV Minbar bot manziliga yuboring. Biz ularni geymerlar bilan zamonaviy tilda aytganda muhokama qilamiz va sizga maslahat ham berishlari mumkin ular. Hozir esa dastlab e'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. Biz shunchaki o'ynayotgan o'yinlar ortida millionlab daromad qilish mumkinligi haqida bilasizmi? O'yinlar minglab insonlarni doimiy ish bilan ham ta'minlabgina qolmay, davlatlarning asosiy iqtisodiy richagiga ham aylanib ulgurgan. Misol uchun, birgina o'yin sanoati 2020 yilda Amerika Qo'shma Shtatlariga 90 milliard dollardan ortiq daromad keltirdi. Bu deyarli hali unchalik rivojlanmagan davlatning butun yillik yalpi ichki mahsulotiga teng. Xitoy dunyodagi eng katta o'yin bozori hisoblanadi. 2023 yilda Xitoy o'yin sanoatining umumiy daromadi 45 milliard dollardan oshdi. Yaponlar ham o'yin sanoatida asosiy liderlardan hisoblanadi. Ushbu davlatning 2023 yildagi o'yin bozorining umumiy daromadi 22 milliard dollardan ortiqroq. Janubiy Koreya onlayn o'yinlar va kibersportni rivojlantirish ortidan juda ham yaxshi daromad qilmoqda. Ushbu davlat birgina kompyuter va mobil o'yinlardan yilga qariyb 8-10 milliard dollardan ortiq sof daromad olmoqda. Bundan tashqari koreyslar ish bilan ham ta'minlanmoqda. Lavhani birgalikda tomosha qildik. Aynan mana shu mavzuni muhokama etish uchun yuqorida ta'kidlaganimizdek mutaxassislarni studiyamizga chaqirganmiz. Assalomu alaykum, barchangizni xush ko'rdik. Umuman olganda, bugungi kunda mana shu dunyodagi kabi O'zbekistonda ham o'yinlar yaratilyaptimi, yaxshigina bir daromadga ega bo'lyaptimi degan savolni birinchi navbatda o'rtaga tashlamoqchimiz. Marhamat. O'zbekistonda ham hozirgi kunda o'yinlar yaratilyapti. Ko'p tashkilotlar buyurtmalar asosida yaratilyapti, Ko'p ba'zi tashkilotlar o'z startap holatda yaratyapti, ba'zi tashkilotlar chet elga yaratib chiqaryapti. O'zimizda ham o'yinlar chiqaryapti. Kompaniyalar juda ham ko'p. Misol uchun o'zingiz faoliyat olib borayotgan kompaniya misolida ayta olasizmi, qancha o'yinlar yaratildi va faqat O'zbekistonda o'ynaladigan o'yinlarmi yoki dunyo bozorida ham ketganlari bormi? Bormi haqiqatan ham. Bizning kompaniya US Games kompaniyasi deb nomlanadi. Ushbu kompaniya 5 yildan beri faoliyat yuritib boryapti. Hozirgi paytgacha investitsiya olish maqsadida qilingan Mangu Sarkarda o'yin demosini misol keltirishimiz mumkin. U hozir investitsiya olindi, qaysidir miqdorda hozir tayyorlanish jarayonlarida olib borilyapti. Undan tashqari 10 dan ortiq mini o'yinlar yaratilgan. O'yin yaratuvchilarni shakllantirish maqsadida bizning nimalarimiz bor? Dars beruvchi klublarimiz, mutaxassislarimiz ham mavjud. Ayni paytda yangi kunlar, yaqin kunlarda rejalashtirilayotgan bozorni rivojlantirish maqsadida bolalarni tayyorlash va ularni qiziqtirish maqsadida bu yo'nalishlar ham olib borilyapti. Undan tashqari o'zim chet el davlatlarida ham yollanma ishchi sifatida ishlaganmiz. Amerika, Xitoy hamda Dubay, Birlashgan Arab Amirligi bilan hamkorlikda ishlaganmiz. U yer uchun taxminan hozirgi kungacha 15 dan ortiq o'yinlarni yaratib berganmiz. Rahmat sizga javob uchun. Rahmat. Aziz aka, sizni yana bir marta xush ko'rdik. O'tgan safar ham ayni shu mavzuda siz bilan qiziqarli suhbat qilgan edik, foydali, manfaatli gaplar bo'lgan edi. Yaxshi ma'lumotlar olgan edik. Xuddi shunday. Adashmasam, hozir ham qaysidir sport turi, ya'ni kibersportning qaysidir turi bo'yicha musobaqa ketyapti va ularni ham sharhlab boryapsiz. Adashmasam, xo'sh, mamlakat rivojiga ularni o'zi nima foydasi bor? Kibersport yaxshi, yomon deyapmiz, lekin hech mamlakatni rivojiga nima beradi degan savolga javob ola olmayapmiz. Menimcha, birinchi o'rinda ko'proq turizm shakllantirishga ham yaxshi yo'nalish.
Çünkü yangilik bo'ldi. Masalan, misol uchun chet elda o'sha o'tkaziladigan turnirlarda agar jamoamiz qatnashadigan bo'lsa, o'sha jamoadagi o'yinchilar o'zaro o'sha boshqa jamoadagi har xil davlatlardan kelgan o'yinchilar bilan tanishib, muloqot qilib, ya'ni o'sha O'zbekistondanmiz deb o'zini yurtini tanishtirishi mumkin. Shunaqa tomonlama ham rol o'ynashi mumkin. Aynan hozirgi paytda PUBG Mobile o'yinida o'zbek jamoalarimiz o'sha jahon chempionati turniriga kvalifikatsiya o'yinlarini o'tkazishyapti. Kecha boshlandi ushbu turnir va Counter Strike 2 versiyasida yana bitta o'zbek jamoa ular ham jahon chempionatiga shu saralashda hozir o'yinlarni o'tkazib borishyapti. Rahmat sizga. Nafosat, bilasizmi? Ko'plab ota-onalar farzandlarini o'yin o'ynashini xohlamaydi. Aynan mobil qurilmalari orqali. Hech shunday holatlarga duch kelganmisiz? Ko'p duch kelganman va ayni ikkita ko'rsatuv o'tkazdik shu mavzu bo'yicha. Shu paytgacha men ham jiyanlarim, yaqinlarim o'ynasa kitobingni o'qsang bo'lmaydimi derdim. Hozir mana mablag' topish mumkinligini, uni orqasidan fikrlashi, o'zgarish mumkinligini eshitib, endi o'zgaryapti fikrim. Man olganda faqat mablag' bilan bog'liq emas ekan, o'yin o'ynagan bolaning fikrlash qobiliyati ham yaxshi bo'lar ekan, deb ma'lumot berishyapti-da mutaxassislar. Qanchalik to'g'ri bu ma'lumotlar? Aynan kibersportda. Bu aynan o'zi shu katta bahs bu bo'yicha. Bir tomondan o'yin o'ynash minuslari ham topilgan, lekin shu bora pluslari ham ancha ko'p. Biz bilamiz. Reaksiya tomonidan kichik motorika deymiz, o'yin o'ynaydiganlar ancha shu reaksiyasi juda tez bo'ladi. Misol uchun va misol uchun mikroxirurgiyada shu narsa foydali bo'ldi. Ko'pincha Counter Strike kabi tez o'yin o'ynaydigan talabalar tezroq simulyatordan o'tishar ekan misol uchun. Shunga har bitta qiziqish o'zi ikki tomonda bo'ladi. Shunga o'yinni agar samarali foyda bilan ishlatib anaqa qiladigan bo'lsang, lekin har doim shu gapni gapiraman, men aynan mobil o'yinlarga qiziqishga uncha qo'llab-quvvatlamayman, chunki mobil o'yinlar kamdan-kam o'sha motorika ham ko'pincha mana shu sichqoncha bilan, klaviatura bilan bo'ladigan narsa va ikkinchidan mobil o'yinlar aynan IT savodxonligi uncha olib kelmaydi. Misol uchun kompyuterda o'ynayotgan yoshlarimizni ancha ko'p tushunishi boshlaydi kompyuter qanaqa ishlashini, ichidagi o'zi kompyuterda bilasiz, ichida video karta bor, protsessor bor, u hammasini tushunib olib ularni bu же kelajak айтишникида ham bilim oladi, ham ma'lumotga ega bo'ladi. Albatta, ham o'ynaydi mazza qilib. Bu juda oddiy narsa bo'lib, o'zi bizani aqlli qilish uchun qilinmagan narsa. Shunga bu yerda agar misol uchun ota-ona ko'rayotgan bo'lsa, ja bolalarim ja telefon yopishib qolgan bo'lsa, men o'zim shaxsiy mana anaqanda oladigan bo'lsang, fikringiz. Mani namunamda o'g'lim mana 12 yosh bo'ldi. Uje planshet uje unga atmen. 12 yoshdan boshlab kompyuterga qo'yib qo'yganman, mana kompyuterda o'yna bemalol, lekin planshetda telefonda o'yna. Nega unday? Chunki albatta planshet osonroq. Divanga yotib olib o'ynashga endi odam eng oson narsani qiladi-da, misol uchun bola ham xuddi shunaqa, misol uchun nima divandan turib kompyuter o'qishga o'rganish, u ham ozgincha telefonga qaraganda kompyuter sal noqulaydi, mana o'tirish kerak, yoqish kerak. To'g'ri. Shuning uchun bu yerda sal shunaqa anaqa nima deydi, yosh oshgan sari sekin bunga ota-ona turtmasa telefonda qolib keturamiz. Telefonni shunaqa yasalgan bizdan yopishtirib olish uchun. Rahmat ma'lumotlar uchun. Keling endi iqtisodiy tomoniga asosiy aksentni qaratamiz. O'zbekistonda IT mahsulotlarni o'zi qanchalik eksport qilinyapti va albatta oxirgi yillarda bu son oshdi va ularning aynan qanchasi o'yinlar hozir gaplashayotganmiz. O'tgan yilga agar to'xtaladigan bo'lsak, O'zbekistonning IT mahsulotlar eksporti darajasi 344 million dollarga yetdi. Umumiy IT parkni rezidentlari, ya'ni IT sohada ishlaydigan har bir rezidentlarni umumiy оборот endi deymiz, aylanmasi 1 milliard dollardan oshib ketdi. Va shuni ichidan eng ko'p eksport qilingan narsa bu o'yinlar. Qoyil. 20% ga yaqinroq, ya'ni 344 millionni 20% ga yaqini 50 million dollari bu o'yin eksportidan kelib tushgan daromadlar. Bizani eng katta rezidentimiz, IT parkdagi eng katta rezidentimiz East Games, mana Akmal aka shu yerda ishlaydi. O'sha yerda ishlayman, East Games'da. Da. Bular O'zbekistonga nafaqat yangi ish o'rinlar yaratish, balki eksportni rivojlantirishga ham katta hissa qo'shishadi. Rahmat sizga. Qanchaga yetishi mumkin yaqin yillarda?
Mana harakatimiz agar xudo xohlasa o'xshasa, keyingi yillarga qaratib shu 2030-yilgacha bu narsani bir 200-300 million dollargacha ham oshirish imkoniyatimiz bor. Hozir siz mablag'lar haqida gapiryapsiz, lekin mana shu ko'rsatuv boshlangunga qadar bizda bu haqda ma'lumotlar yo'q edi. Yurtdoshlarimizda ham ularning fikriga qiziqdik biz va lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Xo'sh, bugun O'zbekistonda yaratilayotgan o'yinlar qanchalik bor yoki yo'q degan savolga javob oldik. Marhamat. O'zbekistonda o'zi tanilgan, ommalashgan qanday o'yini bor? So'z o'yinini bilaman, faqat shu. Ushbu fikrga qo'shimcha tarzda aytadigan bo'lsam, O'zbekistonda yaratilgan birorta o'yin haqida biz ham eshitmaganmiz. Balki bordir. Xo'sh, o'z o'yinlarini yaratish uchun bizda nima yetishmaydi? Shu kabi savollarga RTV'ning xalqona jamoasi sohaga qiziquvchilar fikrini o'rganadi. O'zbekistonda ham kompyuterlar uchun o'yinlar ishlab chiqarilganda siz ularni o'ynab ko'rgan bo'larmidingiz? O'ynab ko'rgan bo'lardim lekin. Albatta o'ylab ko'rardim. Ha, albatta o'ynab ko'rgan bo'lardim. Ha, endi qiziq bo'lganlarimda faqat. O'zi O'zbekistonga o'yin ishlab chiqarish industriyasi kerakmi va bu davlatga nima bera oladi? U hamma davlatga kerak. Masalan, Juboy davlatida o'zini o'yini bor. Masalan, O'zbekiston ham chiqarsa, hamchalik yaxshi bo'ladi. Foyda olib keladi. U chempionatga chiqib yutsa bo'ladi. O'yin ishlab chiqarish menimcha O'zbekistonga kerak emas deb o'ylayman. Bilimni oshiradigan, ilmni kuchaytiradigan o'yinlar chiqargani yaxshi. Hozir urdi, otishma, boshqa narsalar kerak emas deb o'ylayman. Bir xil o'ylada pul topsa bo'ladi. Masalan, Danat degan joy bor. Danatdan shu bankka pul ko'payinaladi. Ommalashadigan, hamma o'ynaydigan o'yinlarni ishlab chiqarish uchun bizda nima yetishmaydi deb o'ylaysiz? IT texnologiyasi bo'yicha nisbatan boshqa davlatlardan ko'ra ozgina qoloqligimiz deb o'ylayman. Bolalar endi boshqacha o'yinlarni, haqiqat o'yinni yoqtiradi. Alohida sistemasi yaxshi bo'lgan joy kerak. O'zbekistonga dasturchilik yetishmaydi. Sifat yetishmaydi, chiroyli ko'proq reklama yetishmaydi. Xohish kerakli odamlar ko'pchilik tushunmaydi qanaqa chiqarish, qanaqa qilish kerakligini. Namani yoshi kattalar o'rtasida ham olib borgan edik, lekin asosiy iste'molchilar yoshlar bo'lgani uchun biz aynan mana shu qatlam egalarini fikrini o'rgandik, to'g'risini aytganda. Xo'sh, sizlar nima deysizlar yoshlarga? Bu fikrlarga. Sifat yetmayapti, deyapti, joy yetmayapti, sharoit yetmayapti. Mutaxassis degan ma'lumotlar bo'ldi. Shu muammoni o'zi hayotimda ko'p o'ylaganman, chunki o'yin yarash sohasida 2008-yildan ishga boraman. Va tushunishimiz kerak, menimcha O'zbekiston birinchi bo'lgan o'yin yaratishda. 2008-yilda men bitta ham qo'shni mamlakatlarda o'yin studiya bo'lmagan, men bilishim bo'yicha. Nimaga bizning yoshlarimiz O'zbekistondan chiqqan o'yinlarni bilishmaydi? Asosiy sabab O'zbekiston dasturchilari O'zbekiston uchun o'yin qilmaydi. Har bitta studiya mana mana shu savolda shuncha ishlab yursam ham shunda miyamdan bir 5 ta 10 ta nomdan ko'p chiqa olmayman o'yin studiyalarni. Nimaga? Chunki ularga O'zbekistonda hech qanaqa reklama kerak emasda, chunki bularni asosiy daromadi bu Fransiya, Germaniya va boshqa joyda bo'lganligi uchun bu birinchi asosiy muammo shunda. Chunki o'yinchingiz buyoqda bo'lmagandan keyin hozirgi yigit zo'r edi, reklama yo'q deydi. Juda nima uchun reklama kerak? Shu O'zbekistondagi hozirgi studiyalar ko'pincha reklamani boshqa mamlakatlarda qilishadi. O'zbekistonda o'yin yaratiladi, lekin reklama boshqa o'yinchilik bo'ladi. Bu yerda eng katta muammo men nima deb o'ylayman buyoqda asosiy haligacha tahlil qilinmagan. O'yin O'zbekiston o'yin bozorini tahlili haligacha 30 yil mana o'tdi. Bitta taxmin bo'yicha bizda 3 million ta gamer bor. Misol uchun az buni yaxshi bilinglar. PUBG mobile o'yinida 1 million ta gamer bor degan eshitganmiz. Umumiy men o'ylayman 3 million ta O'zbekistonda gamer bor, lekin tahlil qilinmaganligi uchun hech kim bilmaydi va shunga hech kim O'zbekiston bozoriga haligacha ana qiziqmaydi bunaqa chiqishga bozorga. Tushunarli. Sizda fikrlar bor. Bundan tashqari hozir nima uchun bizda o'yin sohasi rivojlanmayapti? Nimaga sabab bo'lyapti? Birinchi navbatda o'yin yaratilish jarayonida ketadigan kadrlarni ko'rib chiqish kerak. Misol uchun ssenaristlar kerak bo'ladi, 2D artistlar bo'ladi, undan tashqari 3D modelchilar bo'ladi, programmistlar bo'ladi, engine developer deganlari bor, optimizatsiya qiladiganlari bor va bu katta jamoani yig'ish kerak. Bu uchun kadrlar kerak bo'ladi. Undan tashqari bu kadrlarni ta'minlab turish uchun pul kerak, moliyaviy mablag' kerak. Hozirgi paytda investitsiya kiritayotganlar o'yin yaratish katta o'yinlar nazarda tutiladigan bo'lsa, o'yin yaratishga 2 yil, 3 yil, balki undan oshiq vaqt ketishi mumkindir. Katta investitsiyani bunga tikib qo'yib, 3 yil davomida kutib turib, undan pul kelishini kutadi deganlar juda ham kam. Bunda kelib chiqadiki, bizani bozorni shakllantirish uchun avval kadrlarni yetishtirib chiqish kerak. Aytganlardek, talablarni shakllantirish kerak, o'rganib chiqish kerak. Undan tashqari investorlarni ham bunga tayyorlab borish kerak. Asosiy muammolar shunda deb o'ylayman. Rahmat sizga. Yuqorida mana mutaxassisni o'zlari bir qancha muammolarni sanab o'tdilar. Bizda hozir qisqa tanaffus, keyin esa takliflarni eshitamiz.
O'zbekistonda bir qancha o'yinlar ishlab chiqariladi. IT parkning o'rni bu sohada qanday? Mutaxassislar mamlakatimizda o'yin ishlab chiqaruvchilarni qanday qo'llab-quvvatlaydi? Muammo nimada? Xuddi shu savollarga qisqa tanaffusdan so'ng javob olishingiz mumkin. Mamlakatimizda o'yinlar ishlab chiqarish industriyasining kelajagi qanday? Sohani o'rganuvchi yoshlardan nimalar talab etiladi? Sun'iy intellekt bu borada qanday savol va fikrlarni qoldiryapti? Renessans minbari talk-show siz jonli efirda davom etadi. Qisqa tanaffusdan so'ng Renessans minbari yana o'z ishini davom ettiradi. Biz yuqorida bir qancha o'yinlar nima uchun kam yaratilyapti, nima uchun iqtisodiyotga foydasi bor, uning davlat rivojidagi o'rni bo'yicha o'rinli takliflarni va e'tirozlarni ham eshitdik. Bizda yangi spiker ham borlar. Siz nimalar deya olasiz? Bugun sizning ishlayotgan kompaniyangizda o'yin yaratish qanday ketyapti? O'zbekistonda qo'llab-quvvatlashchi. O'zi bizani kompaniyamizda IT Investment Center kompaniyasida 15 ga yaqin o'yin dasturchilari bor. Ularning orasida o'sha Unity da ishlaydiganlari, modellerlar, animatorlar juda ham ko'p sohani egallab olgan. Hozirda biz mana chet el fransuz kompaniyasi bilan, Voodoo kompaniyasi bilan shartnoma tuzganmiz. O'sha bo'yicha hozir mobil o'yinlar yaratib bormoqdamiz. Hikmatilla, bir narsani savol bermoqchiman. Ssenariydan chiqib, kimni chaqirsak o'yin yaratayotgan, o'yin developerlarini chaqirsak, biz ular aytayapti, chet el bilan hamkorlik qilyapmiz, chet eldan pul olyapmiz, chet el bilan qilyapmiz, lekin juda kam aytyaptiki, O'zbekistonda mana shunday imkoniyat bor, O'zbekiston bizga shuncha pul beryapti, demayapti. Nima uchun sizlarning kasbingizda yoshlar chet elga ketaveradi? Yo'q, O'zbekistonda turuban chet el bilan ishlayveradi. Nima uchun O'zbekiston uchun yaratyapsiz o'yinlar? Mana industriya bo'yicha aytsam, yaqinda biz game festival o'tkazdik. Unda mana raqamli texnologiyalar vazirligi yordamida bo'ldi bu narsa. 25 ga yaqin xorijiy mehmon chaqirdik va o'sha festivaldan keyin именно O'zbekistondagi nima deydi, o'sha o'yin sanoatiga, animatsiya sanoatiga qarash yanada kuchaydi va yanada ko'proq nima deydi, poddержка bo'ladi hozirgi kunda. Qo'llab-quvvatlash bor. Rahmat sizga. Jarayonda. Umuman olganda, har qanday o'yinning yaratilish mazmunidan tashqari uning dizayni ham muhim hisoblanadi. Xo'sh, bugun bizning dizaynerlarimiz tomonidan yaratilayotgan o'yinlar bo'yicha malakalar o'zimizning mutaxassislardan olinyaptimi yoki bu bo'yicha ham chet elliklardan biz dars olyapmizmi? Chet elliklarga murojaat qilyapmizmi? В основном biz o'zimizniki fikrlardan foydalanamiz. Chet eldan просто inspiration nima deydi, как вдохновение olishimiz mumkin. Ilhom olyapsiz. Ha, ha, shu. Umuman olganda biz yaratayotgan o'yinlar, O'zbekistonda yaratilayotgan o'yinlarni qanchalik milliy o'yinlarimiz deb ayta olamiz? Juda zo'r savol. Agar O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, lekin O'zbekistonliklar uchun emas, bo'lsa men bilmayman. Bir tomonda bizda chiqarilgan, lekin aytganimizdek, ko'pincha bu dunyo setting uchun qilinadigan narsa. O'shunda oldin bu muammoni gapirdim, nimaga milliy o'yinlar yo'q, vaqti milliy setting nimaga Buxoroda o'yin yo'q, Samarqandda qilingan. O'yinni ichida nimaga Buxoro yo'q, nimaga o'yin ichida Samarqand yo'q, misol uchun. Misol uchun-da, shunaqa savol bo'lgan bo'lsa, o'sha birinchi muammo bu tahlil. Bitta ham o'yin yaratish bu biznes, mana hozir hamkasb aytganlaridek, 3 yil 4 yil vaqt oladi. 3 yil 4 yil siz shunga vaqt ketkazasiz, aniq qanaqadir biznes tomonidan natijaga ega bo'lishingiz kerak, foydaga chiqishingiz kerak. Birinchidan tahlil yo'q, hech kim bilmaydi. Samarqand yoki Buxoro o'yin qilsam, bu narsa yaxshi sotiladimi? Hech kim bilmaydi, hech kim qilmagan. Bu birinchi muammo. Undan ko'ra, undan oldin millionlab qilingan o'yinni namunasini olib qilsak, aniq pulga yetishimiz mumkin. Qilib ko'rish haqida o'ylab ham ko'rmagansizlar. Ikkinchi muammo, bu narsani qiladigan bo'lsa ham, baram bu xavf. Chunki aytganimizdek, o'zbek gamerlar, masalan, Amerika gamerga qaraganda pul topish ancha kam. Shuning uchun menimcha bu yerda milliy o'yinlar ko'payishi bittagina yechimi. Bu narsani aniqsa Amerikani o'zi hal qilishgan. Misol uchun bilasiz, Gollivudni hamma bilamiz. Georgia degan shtat bor. Georgia shtat nima qilgan? Gollivuddami, Kaliforniyada. Georgiyada olsanglar, o'sha olgan paytingizdagi syomkani 20% biz sizga qaytarib beramiz. Imtiyoz formatda yoki pul qaytarma bo'ladi. Shunga balki agar 30 ta odamli studiya rostdan ham o'zini o'ynadi,
Samarqand yoki Buxoroda qanaqadir voqea qilmoqchi, agar davlat tomonidan qanaqa qo'llab-quvvatlash sistemasi bo'lgan, misol uchun O'zbekiston sahnasi, O'zbekiston milliyligi qo'shilsa, mana shu unga qanaqadir kashbek, qanaqadir grantmi, qanaqadir shunaqa rag'batlatish bo'lganda, menimcha ko'proq dasturchilar shunga qiziqishi boshlaydi. Rahmat. Bu yerda qo'shimcha fikrim bor-da, agar bersalaringiz, ana hozir aytdilarki, masalan, ushbu kompaniya Voodoo bilan hamkorlikda ishlayotgan ekan. Ya'ni bularning investori, pul beruvchilari Voodoo. Demak, bu chiqarilgan o'yin Voodoo tomonidan chiqariladi. Bizdan xuddi shunaqa investorlar o'zimizdan bo'lsa, talablar o'zimizniki qo'yilishi boshlasa va o'zimizni o'yin chiqishni boshlaydi. Ana endi boshqa savol chiqadi. Voodoo kompaniyasi ancha yillardan beri bu soha bo'yicha faoliyat yurityapti. Ya'ni buyurtmachi sifatida u nimani xohlayotganini biladi. Aynan nima qilsa, nima zo'r chiqishini biladi. Xuddi shunga o'xshash bizani ham buyurtmachilarimiz pul bergan odam endi sizga xo'jayin bo'ladi, sizni talablarni qo'yadi, uni talablarini bajarishga majbur bo'lasiz. Talab beruvchi ham o'ziga yarasha talablarni qo'yishi kerak. Talab beruvchi ham bilishi kerak. Qanday chiqishi kerak o'yin? O'yin o'zi aslida nima bo'lishi kerak? Undan qanday foyda olish kerak? Nima qilish kerak? Pulni beradi-yu, bundan qanday foyda olsak bo'ladi deb sizdan so'rashi u sal g'alatiroq bo'ladi. O'shanga aytganlardek, avvalambor investorlarni o'zi shakllanib borsa, undan tashqari kadrlar ham shakllanib borsa, talab ham shakllanib borsa, shunda biz ham yaxshiroq o'yin chiqara olamiz. Shundan keyin biz ham o'zimizni milliy o'yin chiqdi deb ayta olamiz. Rahmat sizga. Jarayonlar tezlashishiga umid qilamiz va hozir lavhani tomosha qilamiz. Ota-onalar farzandi kompyuter o'ynayotgandan qo'rqish kerakmi? Bizningcha yo'q. Chunki kompyuter o'ynagan bolaning miyasi ijtimoiy tarmoqlarda o'tirgan bolaning miyasidan ko'ra yaxshi ishlaydi. Biz maktablardan turib o'yin yaratishni o'rgatishimiz kerak. Bizda ana shunday o'yin yaratish studiyalari mavjud. Bitta mobil o'yinni yaratish uchun 5-10 nafar dasturchilar 2 hafta vaqt sarflaydi. Kompyuter o'yinlarini esa janriga qarab 3 oydan 1 yilgacha bo'lgan muddat oralig'ida mukammal darajaga yetib keladi. Undagi grafika va dizayn ishlari qanchalik sifatli va yaxshi tayyorlangan bo'lsa, ommalashishi shunchalik oson bo'ladi. Hozirgi kunda O'zbekistonda 10 ga yaqin o'yin ishlab chiqaruvchi studiyalar bor. Boshqa davlatlar bilan taqqoslaganda bu anchagina kam. Polshani oladigan bo'lsak yoki boshqa rivojlangan davlatlarni oladigan bo'lsak, yuzlab minglab game studiyalar bor. O'yin yaratish ham dunyoda eng katta pul olib keladigan bitta yo'nalish hisoblanadi. Ushbu sohani rivojlanishi kimga yoki nimaga kerak deyishingiz mumkin. Birgina fakt. O'zbekistonda o'tgan yili 40 million dollar hajmda o'yin eksport qilingan. Hozirgi vaqtda biz O'zbekiston uchun emas, umumiy xalqaro bozor uchun yaratyapmiz. O'zbekistonga ham o'tadi, xalqaro o'sha chet davlatlarga ham o'tadi. Hozirgi vaqtda shu Voodoo degan game publisher bor, u bilan shartnoma qilishga erishganmiz va ularni buyurtmasi bo'yicha ularga o'yin tayyorlaymiz, u xalqaro bozorga chiqariladi. Shunday ekan, yurtimiz iqtisodiyotiga ulush qo'shayotgan gamerlar biz uchun kerak. Biz ham shunday deymiz, ya'ni geymerlar kerak, iqtisodiyotga, davlat rivojiga ular hissa qo'shadi. Yana bir savol, sizga yuzlanmoqchiman, Vladimir. Biz bilamiz, o'yinlar 100 millionga ham, 1 milliardga ham sotilishi mumkin. Xo'sh, ularni dizayniga qarab baholanadimi bahosi? Iqtisodiyotda yoki umuman olganda sizning ishingiz o'zi qanchani tashkil etadi? 3D dizayn qilish o'yinni qancha qismini tashkil etadi? Bu juda ham qiziqarli savol. Misol uchun metroda yurgan bo'lsangiz, o'sha yerda ko'rishingiz mumkin, odamlar anaqa telefonda o'yinni o'ynaganda sharikni направлениясini tanlaysiz, keyin ketadi, buzadi o'sha yerda anaqalarni. Juda ko'pchilik o'ynashadi. Ha, lekin o'sha tarafda 3D dizayn o'sha yerda qayerda juda ham kam po ideya o'sha mehnat ketganda dizaynga. Yo'q, bu slishkim kam mehnat ketgan demayapman, yomon dizaynni yomon demayapman. Umuman olganda shariklarni yasashda dizayn bor deb o'ylamayman. Da, baribir dizaynerlar baribir o'sha narsalarni, ranglarni tanlangan, qanaqadir spetsialni effektlarni tanlagan. No, o'shani solishtirsak bo'ladi, boshqa realni katta o'yin bilan, misol uchun kompyuterda o'sha yerga juda ham ko'p mehnat ketgan dizayn tarafdan. Bu degani har xil. O'yinni bog'lashi, baholashi ham dizaynga bog'liq, ham o'zi game mexanikaga bog'liq. Har xil gamerlar bor. Qaysidir gamerlar bor, ular o'ynaydi, dizaynga deyarli qaramaydi. Grafikasi qanday, to'ra burchaklar bo'lsa ham farqi yo'q, qiziqarli game dizayn bo'lsa bo'ldi, ketdi. No, shunaqa bo'lishi mumkin. Shunaqa auditoriyalar bor, gamerlar bor, ularga grafika juda ham zarur. O'yinda grafikasi prям gipperrealistichniy bo'lsin, chiroyli bo'lsin, o'sha narsa zarur. Ha, bitta o'yinni qo'shib ketishim mumkin, o'sha grafik realizm deganimiz. Rostdan agar eng, masalan, 10 ta tarixda eng sotilgan o'yinni oladigan bo'lsak, yarim-yarim.
50% o'yinlar Call of Duty, GTA kabi o'yinlar grafika bilan juda kuchli grafika bilan olishgan, lekin xuddi shuning yonida Minecraft bor, to'rburchi. Faqat to'rburchi ichida yoki Tetris. Shunga hozirgi paytda menimcha zamonaviy hozir trend bo'ladigan bo'lsa, eng chiroyli o'yin yutmayapti, eng esda qoladigan vizual tomondan esda qoladigan o'yin yutyapti. Chunki real grafika ham esda qolmaydi, chunki juda ko'p o'yinlar bir xil bo'lib qolgan hozir. Yana bir savol bermoqchiman. Bitta savol bermoqchimanda, masalan, siz o'yin yaratish bo'yicha shug'ullanasiz, kompaniyangiz bor. Eng arzon sotilgan o'yiningiz va eng qimmat sotilgan o'yiningiz haqida ma'lumot bera olasizmi bizga narxi yuzasidan? Xo'p. Buyurtma asosida ishlagan o'yinimiz bor. Aha. Bitta o'yin demosini yaratish uchun shunchaki yaratish uchun taxminan 100 ming dollar, 100 ming AQSh dollariga yaqin mablag' ketgan. Ssenariy qismlari bor, 3D bor, mexanikalarni o'rganib chiqishlari bor, monetizatsiya rejalarini qilish bo'yicha shunchaki o'yinni demosi uchun 100 ming dollarga yaqin pul ketgan. Eng arzon buyurtmamiz taxminan 500 ming dollar atrofida bo'lgan. Yomon emas, nafasat. 100 ming berilgan, 500 ming olingan, to'g'ri? Yo'q, 100 ming AQSh dollari ketgan, eng ko'p o'sha o'yin demosini yaratishga ketgan. Eng arzoni 500 dollardan 1000 dollargacha ketgan. Ajoyib gapirish mumkin. O'yin demosi degani bu hali bitmagan o'yin. Odatda shu o'yinni keyin sinovdan o'tkaziladi. Sinovlar yaxshi bo'lsa, yana qo'shimcha mablag'. Bu degani budjet taxminan 3 million dollargacha yetadigan o'yin rejalashtirilgan degani. 3000 dollar. Agar demo degani bu aytganlaridek bu 5% o'yinni 5%. 5%. Aha. Mana juda katta-katta pullar haqida gaplashyapmiz. Odamlar qiziqadi. Hikmatlar, bugun O'zbekistondagi yoshlar o'yinlarni nima uchun mana shu o'yin yaratish bilan shug'ullanish kerak deb o'ylaysiz? Pul uchunmi, qiziqish uchunmi? Va bugun siz tengi yoshlar nima uchun o'yin yaratishga qiziqishyapti? Pul uchunmi yoki qiziqishlar uchunmi? Ikkita tarafi ham to'g'ri. Chunki o'yin yaratishda juda ham ko'p pul topsa bo'ladi bitta o'yindan va qiziqish ham juda kuchli. O'sha aytganimdek festivaldan keyin biz ko'rdik, что yoshlarimiz juda ham ko'pchiligi o'yin yaratishga qiziqyapti. Va hozirgi kunda mana Game Dev akademiyasini ochganmiz. U yerda ham juda ham ko'pchilik yoshli o'sha sohaga o'qiyman degan qiziqish bildiryapti. И nimaga bu sohaga kirish kerak deb o'ylayman? Bu sohada hamma uchun joy bor. Ya'ni bitta o'yin yaratilishi uchun dasturchi ham ishlaydi, modeller ham, animator ham, artist, xudoshnik juda ham ko'p sohani o'ziga qamrab olganligi uchun o'zini nima deydi, o'ylab yurgan orzusidagi o'yinni yaratsa bo'ladi. Rahmat. Nafosat, bilasizmi, har bir sohada rag'bat muhim. Misol uchun biz ham faoliyat yurityapmiz. Bizga ham qaysidir vaqtda rag'bat bo'lmasa, ozgina faoliyatimizda sustkashliklar bo'ladi-da. Aynan mana shu sohada rag'batlantirish qay darajada? Bu sotilayotgan o'yinlar yoki qaysidir davlatga chiqib, o'yinlarda g'olib bo'lishdan tashqari qadadir bir rag'batlantirish, mukofotlash, alohida bir pul mablag'larini ajratish borasida ham ishlar qilinyaptimi yoki biz xabarimiz yo'qmi? Masalan, eshitmaganman. To'g'ridan-to'g'ri menimcha qanaqadir rag'batlantirish, o'yin yaratish sohasida menimcha yo'q. Kibersportda osonroq chunki o'tdi mukofot pullari bo'ladi. Lekin aynan o'yin yaratish sohasida hozirgi paytda afsuski qanaqadir to'g'ridan-to'g'ri grant yoki investitsiya fond hali yaratilmagan. To'g'ri tushunishimiz kerak, bu yangi juda yosh soha. Misol uchun davlat bunga jiddiy qarash uchun ham vaqt kerak edi. Mana yaqinda boshlandi bu narsalar. Iqtisodiyotimizga yangi ekspert keldi. Shunga menimcha yaxshi bo'lardi, o'sha qanaqadir kichkina narsalar, bu katta hozir katta pullar gapirdi, lekin kichkina jamoa uchun grantlar hech bo'lmagan. 3 ta odamli jamoaga 5 ming, 10 ming dollardan ham yetardi misol uchun. Kunduz ishlaydi, kechqurun ijod qilganda 1-2 so'm qo'shish puli bo'lsa, menimcha katta summalar ham uncha shart emas. Misol uchun biz bilamiz, Yevropada deyarli har bitta davlatda yoki kino fondida bo'ladi bu narsa, yoki alohida fond ochiladi. O'sha yerdan har yili qanaqadir mablag'li yo'llantiriladi o'yinlar yaratishga. Rahmat sizga ma'lumotlar uchun. Bizda hozir reklama, biz yana qaytamiz. IT sohasida o'yin ishlab chiqaruvchilar qanday o'rin tutadi? Kibersportni rivojlantirishda o'yin industriyasining ahamiyati nimada? O'zbekiston yirik IT hubga aylanishida o'yinlar ishlab chiqarishning roli nimada? Bu savollarga qisqa daqiqalardan so'ng javob olishingiz mumkin.
Ko'rsatuvning so'nggi qismida siz soha vakillarining tahlillari va tanqidlariga guvoh bo'lasiz. O'yin ishlab chiqarishda xalqaro tajribani bilib olishingiz mumkin. Renessans minbari talk-show'sida jonli efirdagi muhokamalarimiz davom etadi. Sizmi Nafosat? Hozir mutaxassislar haqida gapirishyapti, shogirdlar haqida gapirishyapti. Aynan dizayn bo'yicha sizni ham shogirdlaringiz bor, to'g'rimi? Bor, bor. Bor. Demak, bugun biz o'yinlarni yaratish iqtisodiyotga yaxshigina foyda keltiradi degan mavzuni muhokama etyapmiz. Ayta olasizmi, sizning shogirdlaringiz ham kelajakda aynan O'zbekiston iqtisodiyoti uchun yaxshigina mablag' olib keladigan yetuk kadrlar bo'la oladi deb? Qanchalik ishonasiz? 100%. 100%. 101. Nima bilan isbotlay olasiz? Misol uchun qandaydir bir loyihalar ustida ish olib borildimi, qandaydir o'yinlar yaratdimi? Chunki bizada hozir yoshlar taqsimida aytib bering, misol uchun 14 yoshda, 15 yoshda, 20 yoshda, 30 yoshda shogirdlaringiz. Yo, bu yoshda shogirdlarim yo'q. Mani shogirdlarim sal yoshi kattaroq. Xo'p, nima ayta olaman? Nimaga? Men uverenman to, что shogirdlarim, ну не то, что bu gap faqat meniki shogirdlar emas, уже в принципе, mana bu yerda hozir boshlangan bolalar. Hozir shu narsaga udar berayotgan bolalarda shans juda ham katta, aytmoqchiman. Chunki O'zbekistonda industriya rivojlanyapti. Chunki hozir kirgan bolalar 1-2 yildan normalni tam, nechtir yildan normalni o'qit olgan bolalar ценный specialist bo'ladilar. Tushunarli. Rahmat sizga javob uchun. Rahmat. Begzod, bilasizmi, yo'llarda yurganingizda eng chiroyli baland binolarni ko'rsangiz, uning tepasida IT park deb yozilgan bo'ladi shahrimizda. Haqiqatan ham men hayron qolamanda, shu baland binolarda ichi haqiqatan ham mutaxassislar to'lam ekan, haqiqatan ham shu baland binolar qanchalik bizga foyda olib kelar ekan deb. Degan savolni keling ekspertga bera qolaylik. Shunaqa katta binoni IT-chilar bilan to'ldirish, umuman aynan shu sohani egalari bilan to'ldirish osonmi yoki rostdan shuncha qiziqadigan odamlar bormi? Va ularning ichida o'yin yaratayotgan mutaxassislar ham bormi? Biz faqat Toshkent shahri misolida aytibyapmiz, viloyatlar kesimida. Tushundim. Avvalambor bunaqa ma'lumot tariqasida aytib ketaman. Toshkent shahridagi IT park klasterini ichida уже joylar qolmasligini boshladi. Ya'ni har bir binoyimizni har bir qavatida kompaniyalar o'tiradi. Ular IT mahsulotlar, IT xizmatlarini o'zlarining mijozlariga yetkazib berishmoqda. Viloyatlar masalasiga keladigan bo'lsak, viloyatlarda xususan shu yildan boshlab turib bizning zero risk degan programmamiz yo'lga qo'yildi. Bu viloyatlarda IT mahsulotlar va xizmatlarni oshirish, ya'ni viloyatlardan kelayotgan foydani oshirish uchun davlatga tegishli bo'lgan IT parkni IT parkga tegishli bo'lgan hamma binolar, bo'sh binolarni biz chet eldan kelgan yirik korxonalar uchun 1 yil muddatga tekinga beramiz va korxonalar o'sha binolarga o'zlari investitsiya kirgizishadi, ofislar ochishadi va уже hozirgi paytga kelib 10 tadan oshiq korxona o'zini xizmatlarini yetkazib berishni boshladi chet el davlatlariga, O'zbekistondan turib, viloyatlardan turib, faqatgina Toshkentda emas. Rahmat sizga. Ochig'in aytaylik, mutaxassislar har doim asosiy aksent qaratiladigan mavzu bo'lganda, aynan IT park tomonidan umuman yoki davlat tomonidan shunda yoshlarga IT ni o'rganaman deydiganlarga grantlar beriladimi bizda? Albatta, qancha beriladi agar bo'lsa? Misol uchun keltirib aytaman, o'zim shu korxona bilan muloqotda bo'lganim uchun bizni yaxshi rezidentlarimizdan bittasi bu MAB Innovation Sherzod aka Ibragimov. Ular viloyatlardan imtihon qilib, ingliz tilidan va kritическое мышление deydi, shu sohalardan yaxshi iqtidorli yigitlarni, yigitlar, qizlarni terib olib, eng yaxshilarga grantlar ajratishadi. Grantlarni qanday ajratishyapti? Ya'ni chet eldan korxona vakillari kelib, shu iqtidorli bolalarni o'qishini to'lab beradi. Undan keyin olib ketib qolmaydimi? Yo'q, hammasi O'zbekistondan turib chet el oyliklarini olib ishlash mumkin. Rahmat. Bizning studiyamizda yana bir mehmonimiz bor. Yosh mutaxassislardan biri. Yoshingiz hozir 17 yoshda. 17 yoshda. Bu sohaga necha yoshda kirgansiz? 2018-yil karantin paytida. 12-13 yoshlarda bo'ladi. 12-13 yosh bo'ladigan bo'lsa, aynan mana shu soha bundan bir necha yil oldin shu darajada rivojlanadi deb hech kim o'ylab ko'rmagan edi. Nima uchun o'zi shu sohani tanladingiz? Cho'ntakka daromadi qancha buni?
Bundan oldin o'zi robototexnika, backend, frontend bo'yicha ishlab kelganman. Keyin o'ylab ko'rdim, ya'ni qaysida ko'proq kreativnost bor, qaysida o'zingiz yangiliklaringizni qo'shishingiz mumkin, masalan, o'yinlarga. Shu payti shunaqa sohalardan biri именно game dev bo'lib chiqib ketdi. Game devda, ya'ni siz o'z idealaringizni rivojlantirishingiz mumkin. Ko'rsatishingiz mumkin ommaga, ya'ni sizni ichki dunyoingizni boshqalarga ko'rsatib berishingiz mumkin. Именно mana shu narsa uchun kirib kelganman, to'g'risini aytsam. 17 yoshida o'yin yaratgan deb ayta olamizmi sizni? Birorta o'yin yaratdingizmi demoqchi? Yoki ustida ish olib boryapsiz? Ha, 6-7 ta o'yinim bor. Adashmasam. Yaxshi, yomon emas. Va sizning shogirdlaringizning orasida ham mana shunday yosh mutaxassislar bor. Hozir ko'pchilik tomoshabinlarimiz aytishi mumkin, poytaxtda barcha sharoit bor, bilim olish uchun va kasb egallash uchun hududlarda yo'q degan savolni o'zlariga berishi mumkin, lekin hududlarda ham bor, to'g'rimi? Adashmasak Urganchda. Ha, albatta. O'zi ko'p yillardan beri shu sohada bo'lganimdan uchun inkubator, o'yin yaratish inkubatorini 5 yil oldin tashkil etganman. Muhammad ham o'shda ishtirok etgan. Bizani eng yosh, tarixda eng yosh ishtirokchi deganimiz bu oddiy, ya'ni qo'l ko'tarib men ishtirok etgan demagan, o'sha 3 oy ichida o'yin yaratib, ko'rgazmagacha yetib borgan odam aytamiz hozir. O'zi 30 yoshli odamlar ham qiynalar bir narsa borishga. Bitta shu ishtirokchimiz bor. Esimda bor, 11 yoshda o'sha boshlagan, 11 yosh bo'lgan, lekin ko'rgazmaga chiqqan kuni 12 yosh bo'lgan, shunaqa qiziq bo'lgan. Urganchli yigit, o'sha payt Paymi bilan hamkorlik shunaqa qilganmiz. Ular unga o'tga sovg'a yemay borishgan va esimda bor, adasimdan birga bizning yonimizga kelgan o'sha ishtirokchimiz va juda xursand bo'lganman. Lekin tarixda eng kichik bolani oladigan bo'lsak, har yozda biz shunaqa bootcamp deyishadi, o'yin yaratishga o'rgatishdi. Mars IT School degan o'quv markazi bor. 8 yoshli bolalarni ko'rganman. Qo'lidan kelgan shunaqa ancha murakkab narsani 8 yoshli bola ancha murakkab. O'zbekistondami bu? Toshkentda kursimizda, oddiy kursda. Lekin inkubator oladigan bo'lsak, umuman farqi yo'q. Inkubatorda xohlagan shahardan ishtirok etish mumkin. O'sha shunga o'sha aytganimdek, o'sha yigitimiz 11 yoshli yigitimiz Urganchli, Urganchdan edi. Shunga unaqa qanaqa to'siq yo'q. Albatta bittagina muammo, nimaga baram Toshkent bu yoqda ustunroq chiqishi mumkin. Hamjamiyat kerak-ku baram, kimdir bilan birga bu haqida gaplashgisi keladi. Albatta bu tomondan Toshkentda bu narsa sal rivojlangan, kimdirdan maslahat olib, kimdirdan shu haqida gaplashishga, lekin onlayn tarzda bemalol ishtirok etsa bo'ladi. Tushunarli. Bizda hozir mavzuga oid yana bir lavha bor, tomosha qilamiz. O'zbekistonda o'yin bozori qanchalik rivojlanmoqda degan haqli savol o'yin olamidagilarni qiziqtirsa kerak. Bunga javoban esa O'zbekiston chin ma'noda yoshlar mamlakati deb tan olinganligini aytsa bo'ladi. Sababi mavjud aholining yarmidan ko'pi 30 yoshgacha bo'lganlarni tashkil etadi. Biznes va o'yinlar uchun bu xususiyat noan'anaviy bozorlar eshigini ochadi. Ulardan biri bu kompyuter o'yinlari. Mustaqil davlatlar hamdo'stligidagi Tencent Games nashriyot guruhi rahbarining so'zlariga ko'ra, O'zbekiston mintaqadagi eng tez rivojlanayotgan o'yin bozorlaridan biridir. Mamlakat ikki sababga ko'ra bunday natijaga erisha olyapti. Birinchisi yuqorida aytib o'tilgan ko'plab yoshlar, ikkinchisi internetga kirishning sezilarli darajada oshgani. Bu avvalgi statistika bilan solishtirganda deyarli 77% ni tashkil qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra so'nggi 12 oy ichida O'zbekistonda o'yin operatsiyalari soni 716% ga, hajmi esa 126% ga oshdi. Yanvar oyining boshidan beri gamerlar 456.7 mingta to'lov operatsiyalarni amalga oshirdilar. Shu bilan birga 2022 yil davomida bu raqam 63.8 mingtani tashkil etdi. O'yinlar yurtimizga Qozog'istonga qaraganda biroz kechroq kelgan. Biroq transaksiyalar soni bo'yicha biz qisqa vaqt ichida ko'p va tezroq o'sdik. Buning sababi shundaki, bizda mamlakatda potensial va o'yinni rivojlantiradigan ko'proq yoshlar bor. Ilgari gamerlar 4-3 dollardan ko'p bo'lmagan mablag' sarflagan bo'lsa, bugungi kunda bu miqdor 2 baravar oshdi. Lavhani tomosha qildik, raqamlar sezilarli o'sgan oxirgi yillarda. Hikmatilla, o'zingiz shaxsiy fikringizni bildiring soha mutaxassisi sifatida. O'zbekistonda sohaning rivojini qancha uzoqlikda ko'rasiz? Qanday ko'rasiz, ya'ni necha yildan keyin biz ham asosiy eksportyor davlatlarga aylanamiz aynan o'yin sohasida? Bu narsani aniq aytib bo'lmaydi. Taxmin qiling, mayli. Taxminan 5-6 yilda bu katta eksportyor davlatga chiqishimiz mumkin.
ya'ni nimaga taxmin qilib bo'lmaydi deb aytaman, chunki mana yoshlarimiz ko'pchiligi hech qayerda o'zini reklama qilmasdan ham o'yin yaratishyapti-da. O'sha festivalga kelgan payt ko'pchilik yoshlar o'sha tariximiz haqida Javdun Manguberdi va Amir Temur haqida o'yinlar yaratishgan va yaratish jarayonida hozir o'sha o'yinlar masalan katta daromad olib kelsa yoki boshqa chet elga global marketga moslashgan o'yinlar katta pul olib kelsa уже biz katta eksportyor davlatga aylanishimiz ham mumkin. Bu narsa 1 yil, 2 yildan ham bo'lishi mumkin. Tushunarli, harakatga bog'liq ekan. Rahmat sizga. Bilasizmi, nafosat, kasblar haqida gap ketganda ko'pchilik o'sha sanoqli kasblarni bilishadi. Masalan, ota-onalarimiz shifokor, o'qituvchi, muhandis, tadbirkor, shunga o'xshagan barmoq bilan sanagulik kasblar. Bu kasblarni yomon demoqchi emasmiz, lekin bugun zamonaviy kasblar soni, masalan, mana bu studiyamizda o'tirgan mutaxassislar kabi o'yin yaratuvchi mutaxassislar ham shakllanib boryapti. Yosh bola, men o'yin yaratuvchi mutaxassis bo'laman, ana shu bo'yicha kursga bormoqchiman desa, albatta ota-onalarda qarshilik bo'ladi, chunki bu senga daromad olib kelmaydi. Nima qilasan vaqtingni? Behuda sarflab degan javoblarni oladi va farzandi ruhiyatida tushkunlik bo'ladi. Mana bugun sizga imkoniyat, yaxshi studiyalarda, yaxshi daromadga ega mutaxassissiz. Asosiysi jonli efirda. Xo'sh, bugun jonli efir orqali sizni ko'rib turgan ota-onalarga qanday taklif, tavsiya bera olasizki, ularda haqiqatan ham mening farzandimga bu yo'nalish kerak degan bir javob xulosa chiqsin. Vaqtimiz kam qolyapti. Har biringizda mana shu fikrga xulosa o'rnida. Xulosa o'rnida. Ishontiruvchi gaplar bo'lsin faqat. Ha, kameraga qarash kerakmi? Bemalol. Mana kamera. Kamera yo'da bo'lsa da, mana kamera ekan. Bir tomoni to'g'ri, tekshirilgan mutaxassisliklar bor, doktor, boshqa anaqa, lekin dasturchi, IT sohada dasturchi ham bor, lekin esdan chiqish kerak emas, bozor qiziqib ketish bor. Misol uchun qaysidir mutaxassis ko'payib ketadi bozorda va shuning uchun bu mutaxassis nima deydi, talab bilan anaqamiz bor-ku, balans deymiz. Talab va taklif. Taklif. Taklif ko'p bo'lishi mumkin. O'zbekistonda hozirgi paytda o'yin yaratish sohasidagi mutaxassisga talab ko'proq taklifga qaraganda, chunki bu juda yaxshi imkoniyat, lekin farq qilib borish kerak. O'yin yaratish bu o'yin o'ynash emas, bu ikkita alohida har xil narsa va bu katta mehnat. Lekin eng qizig'im, amcha hozir mana Muhammad Amettir bir narsani, o'yin yaratish bu faqat dasturlash emas, bu faqat aytishlik emas. Ijodkorlar bor. Bizani jamoamizda rassomlar bor, 3D rassomlar bor, musiqa qiladiganlar bor, video qiladiganlar bor. Menimcha agar qiziqarli ish muhitga odam kiraman desa, menim uchun o'yin yaratish sohasidan qiziqarli muhit bo'lmasa kerak. Marhamat, qisqa vaqtimiz tugayapti. O'yin yaratish sohasiga keladigan bo'lsak, ota-onalarga maslahatim, agar farzandingiz shu sohaga qiziqishi bo'lsa, ijod qilishga qiziqishi bo'lsa, bemalol qo'rqmasdan bersangiz bo'ladi. Chunki hattoki bitta odam yaratgan Survivor.io degan o'yinimiz bor. Juda ham dunyoda mashhur. Shuni bitta odam 2 yil davomida o'zi yaratgan va hozirgi kunga kelib bir necha 100 million dollarlab pul topgan. Rahmat. Ya'ni noldan millioner yasashga ham qodir soha deb aytmoqchiman. Rahmat. Soniyalar juda ham kam qoldi bizda. Asosiy daromadingiz qancha? Asosiy daromad. Hozir men aynan mana shu sohada bir og'iz daromad haqida ayting. 800 dollar. 800 dollar. Sizda? 10 million. 10 million. 10 million. Oyiga yoki kunlikmi? Oyiga fikserini oylik 10 million ya. Hozircha bonuslar bor. Sizga gonorarim bor demoqchilar, ko'proq topaman, faqat hozir demak, olayotgan daromad yomon emas. Bizda mana shunday yangi kasblar paydo bo'lyapti. Demak, sizning ham farzandingiz O'zbekiston iqtisodiyoti uchun foyda keltiradigan mana shunday yangi kasblardan birining egasi bo'lsa ajab emas. Imkoniyatni berish kerak faqatgina. Xuddi shunday, biz bilan yaqin soatlarda birga bo'lganingiz uchun rahmat. Biz muhokamalarni davom ettiramiz dushanbadan jumaga qadar. Xayr, omon bo'ling. Salomat bo'ling.